Sayyoramizdagi eng kulguli qamoqxonani sizga oldingi videoroliklarimizdan birida tanishtirgan edik. Turfa olam, bu safar sizga mazkur qamoqxonani yanada chuqurroq yoritishga harakat qiladi. Norvegiya dunyodagi eng qimmat narxlarga ega, shuningdek, eng rivojlangan tartibli davlatlar qatoriga kiradi. Tartibli so'ziga shu o'rinda izoh beramiz. Bu mamlakatda yer yuzidagi eng kam qonunbuzarlik qayd etiladi. Halden Fengsel nomli qamoqxona mahbuslar uchun eng qulay va eng erkin nafas oladigan, bundan tashqari barcha imkoniyatlarga ega hibsxona sanaladi. Biz dunyo mamlakatlaridagi qamoqxonalar ichida demoqchimiz. Negaki bu yerda eng so'nggi zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan ovoz yozish studiyasi, basketbol, futbol maydoni bilan birgalikda har 10 kameradagi mahbuslar uchun dam olish xonasi, oshxona, katta ekranli so'nggi rusumdagi televizorlar bor. Ha, ishoning, bu hali hammasi emas. Qamoqxona kameralari derazalarida panjara yo'q. Mahbuslarga ular qamoqxonada ekanligini mazkur maskan atrofidagi 20 futlik temir beton devor eslatib turadi xolos. Amerikaning Time jurnali muxbiri William Adamsni yozishiga qaraganda, qamoqxona devorlari maxsus ruhshunoslar tomonidan ishlab chiqilgan dastur bo'yicha bo'yalgan ekan. Masalan, mahbuslar kameralari yashil rangda. Bu ularni xonaga kirishi bilan tinchlantiradi. Kutubxona esa to'q sariq rangda. Bu rang ularni harakatga keltiradi, aniqrog'i uyg'otadi. Oilaviy uchrashuvga moslashgan xonalar esa qizil rangda. Nimagaligini o'zingiz bilarsiz. Qamoqxonaga mahbuslar odatda boshqa rejimli hibsxonalardan 1 yoki 2 yildan keyin o'tkaziladi. Oshxonalar nimaga kerak degan savolga mazkur maskan ma'muriyati shunday javob bergan. Bu yerdagi odamlar, e'tibor bering, mahbuslar emas, odamlar. Xohlagan paytda bosh oshpazlik kursida o'qishi mumkin. Ovoz yozish studiyalarida esa musiqa bilan, xususan qo'shiq bilan xohlagancha shug'ullanishi mumkin. Ajabmas, ertaga yangi yulduz xonandalar yetishib chiqsa. Halden Fengseldagi ozodlikdan mahrum bo'lganlar davolanish huquqidan mahrum etilgan emas. Bu yerdagi eng zamonaviy stomatologiya va kichik shifoxona hurmatli mahbuslarga tunu-kun xizmat qiladi. Har bir kamerada kichik muzlatkich borligini aytish yodimizdan ko'tarilibdi. Muzlatkich mahkumlarga kechqurundan qolgan apelsin sharbatini ertangi kunga saqlab qo'yishga xizmat qiladi. Ha, bu yerda har kuni kechqurun apelsin sharbati beriladi.